Ma nom na kare lag manjo ne ka chur da ovqatla namiz mi Albatta, biz to'g'rilanamiz. Rahmonjon deganga o'xshar ekan Farg'onaga yo kelib, Olimjon deganga taniqli joylardan bittasi-yu. Ha, yo'g'i? Ha, nima o't degan aytmaysiz? maoldi. Nima Mazasi zo'r. aytmaysiz? Mazasi zo'r. Yaxshi chiqishadimi? Ha, zo'r. Uyg'urlar olmaydi o'zbekchami? Mana. Kiramizmi? Kiramiz, oke. Yuring. Yaxshi bo'lsa keyin anaqa Gul opamlarni ham chaqiramiz, qolganlarni ham chaqiramiz. Bor. Biz tayyorlaganmiz bunaqa lag'monlarni, uyg'ur lag'monni. Yo boshqacham o'tdik. Boshqacha edi lekin. O'tdi, mazasi boshqacha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling aka. Assalom, xon aka. Charchayapsiz? Xudoga shukr, rahmat. Huzurda bezda qilib. Qana lag'monlar bor edi? Albatta, uyg'ur lag'monlar bor. Lag'monda to'rt xil bo'ladi aka. Qovurilgani, uyg'uri, suyuğu, guruchligi, keyin chuchvaraligi. Qarang, rahbaringlar topsak bo'ladimi men gaplashsam? O'zimmi? Ha, o'zim rahbar. E, voy, biz omadingiz o'zimiz. Toshkentdan keluvdik. O'zi to'g'risini aytsam, ovqatlanganda keluvdik, lekin to'g'risi deb nomi rosa qiziqarkan Lag'monjon. Odamni suvga o'xshar ekan, e'tibor tortadigan ekan. Nomingiz qo'yganmisiz? Ha, o'zimiz qo'yganmiz. Biz ham demak-emak degan ko'rsatuvimiz bor-da. Ha, ko'rganman aka. Ko'rganmisiz? Ko'rganman. Yo, ko'rib turaman, men o'zim tushunaman. Bu qiynalib, hozir nima aytsamgin o'ylayapman, ichkarida ayol ketyapti. Xo'p, lag'mon tayyorlanishini o'zi boshqa lag'monlardan farqi bormi? Farqi bor, juda ham katta farqi bor. Chunki bu lag'monda biz uzoq joydan olib kelganmiz. Haqiqiy uyg'urlar kelib, bizga o'rgatib, shogird chiqarib ketishgan. Tasvirga olsak xalaqit berib qo'ymaymiz. Bemalol olsanglar bo'laveradi. Bo'ldi, endi bizga tasvirga olishimiz kerak, keyin bizda boshidan oxirigacha ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Hamma jarayon ko'rsatilishi kerak, sirlamiz. Bizda hech nima sir emas. Bemalol. Sir emasmi? Yo'q, bo'ldi. Bemalol. Bizga bitta oshpazingizni ham olishimiz kerak, hamrohlik qiladigan. O'zingizmi, kim bo'lsa ham? O'zim ham yonimda turib beraman. O'zingiz lag'mon pishirasiz? O'zim ham pishiraman. Yes, bo'ldi. O'zingiz bilan gaplashamiz. Bo'ldi. Kassaga kimdir qo'yib qo'yasiz? Bo'ldi. Bo'ldi, unda ichkarida. Qadrli teletomoshabinlar, siz ko'rsatuv kelishmoqchi, xullas qilaman, birdaniga boshim ketib qoldi kutilmaganda. Assalomu alaykum, Mahalla telekanalida. Demak-kemak ko'rsatuv boshlandi. Demak-kemak ko'rsatuvimiz Farg'ona viloyati, Farg'ona shahar Lag'monjon kafesida tasvirga olishni boshlayapmiz. Demak, biz bu yerda o'z nomiga munosib lag'mon tayyorlashni o'rganamiz. Aytyaptilar, mana hozir gaplashdik, boshqa joylardagidan farqi bor. Demak, siz ham diqqatli bo'ling. Lag'mon yurtimizda aholisining eng sevimli yeguligiga aylanib ulgurgan. Hech bo'lmaganda haftada bir marta uyda lag'mon tayyorlaymiz, to'g'rimi? Demak, bunaqa usulini ham o'rganmasak foydadan xoli bo'lmaydi. Biz ismingiz nima ekan? Sherzod. Sherzod, familiyangiz? Abdulaziz. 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 Demak, bizni ko'rsatuvimiz qahramoni Sherzod aka Abdulaziz ham hamrohlik qiladilar, ham lag'mon tayyorlash sirlarini o'rgatadilar. Endi biz aynan bu yerda oshpazlar hammasi lag'mon pishiradi. Ha, o'zi bitta spetsialni lag'mon pishirgan odam bor, maxsus. Faqat lag'mon pishiradi, ertalabdan kechgacha lag'mon bilan. Sizlarga lag'mon kirsa kerak. Demak, qadrli teletomoshabinlar, boshladik. Ananaga muvofiq biz kerakli mahsulotlar bilan tanishib olishimiz kerak. Nimalar kerak bo'ladi bizga? Bir qator tanishtirib o'ting. Aka, xo'p, bizga mana o'sha marinovka qilib qo'yilgan go'shtimiz. Bu shunaqa go'shtmi? Bu pishgan go'sht o'ylayapman. Bu mol go'shtini shunday top toza qilib, qip-qizil qilib tozalab olinadi. Keyin po'stlari salafan joylab tashlanadi. Hamma salafan olib tashlanadi, yog'lari chiqarib tashlanadi. Nimalar qo'shilgan bunga? Xo'p, zira, kashish, gazli suv qo'shib, kechasida marinovka qilib qoldirib qo'yganmiz. Ha, sho'rini yodimdan chiqdi. Qadrli teletomoshabinlar, biz Dabdurustdan bostirib kelib tasvirga olishni boshlaganligimiz bois, ba'zi jarayonlar yarim tayyor holatda ekan, pishmagan, lekin o'sha ziravorlar ishlari bir kun oldingi qilinadigan ishlar tayyorlab qo'yildi, chunki bular bugungi sotuv uchun kecha harakatni boshlashgan ekan. Endi uyda ham shunaqa bo'ladi, ba'zi o'sha ziravorlangan yoki turish kerak bo'lgan mahsulotlarni endi oldindan tayyorlab qo'yish kerak, mijozlar kutib turmaydi-yu. Demak, qancha vaqt turgan bu? Bu 4 soat turgan kamida. Kamida 4 soat siz ishlatib bo'lmaydi. Demak, 4 soat turgan. Xuddi biz kaboblarga ziravorlaymiz-ku, shunga o'xshagan-a? Ha, xuddi o'shanda. Xo'p, piyoz. O'zimiz oddiy tomat bilan qizil bolgarskiy yuvitilgan. Xo'p. Xitoy karami, basay deyiladi bu. Oddiy karam to'g'ralgan. O'zimiz jaydari. O'zimiz jaydari karam. Bolgarskiy bu haligi svetofor deyishadi-yu bizda. Qalin semiz bolgarskiylar. O'sha bolgarskiylar. Bu yerda mana jandu bilan sildireyimiz turibdi. Bu lag'mon ham endi qadrli teletomoshabinlar, endi bu yerda mijozlar keldi-ketdi ko'p bo'lgani bois oldindan tayyorlangan. Qancha vaqtgacha turadi bu? Qancha tayyorlangan? Bu lag'mon bu holatga kelgungacha 18 soat vaqt ketgan. Oho. Endi odatda biz boshidan oxirigacha hamma jarayonni tasvirga olar edik, lekin hozir rejadan tashqari bo'lyapti, to'g'risi boshqa viloyatlarga ham o'tishimiz kerak. Xo'p, buning ichiga nima xamir qanday tayyorlangan? Boshqa xamirlardan farqi bormi? Yo'q, oddiy o'sha un, suv, tuxum. Yo'q, qorilgan. Ha, qorilgan. Yumshoqroq, qattiqroq? Qattiqroq. Qattiqroq qilingan.
Keyin yog' surtib, o'rab qo'yiladi. Yog' surtib, o'rab qo'yiladi. Bo'ldi, shu bilan zakaz chiqsa 2 soat, 3 soat tinadi bu xamir. Hamma o'sha tinib turgandan keyin cho'zib, mijozlarga beriladi. Ha, dimonasidami? Bu chesnok. Ha, sarimsoq qo'yiladi. Ichida nima bor? Sarimsoq. Prosto ezilgan. Xo'p. Endi pishirishni boshlaymizmi? O'zingizlar pishiramizmi yo boy? Ertalabdan kechgacha bizda bitta oshpazimiz ta'mom pishiradi. Xayrajon, keling endi. Ha, bu kishimi? Keling, farti beraman. Taqdizmi? Assalomu alaykum. Omonmisiz? Charchamayapsizmi? Familiyangizmi? Demak, qadrli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz G'ayrajon G'ofurov bilan davom etar ekan. Siz ham ketib qolmaysizmi? Shuni birga gaplashib, pishirish ishlarini ko'rishingiz yoshi, yoshingiz nechida? 28. Nechil bo'ldi ammo siz boshlaysiz? Nima sal qozonga bo'y yetsa, kapkir berish kerak ekanda. Juda ham yaxshi. Demak, qadrli teletomoshabinlar, Lag'monjonda lag'mon pishirishni boshlaymiz. Ish nimadan boshlanadi? Gaz yo'q. Ha, gaz yo'qsa lag'mon tutmaymiz birinchi. Marhamat. Jarayonlar ketma-ketligini bitta aytib o'ting. Nimalar soldingiz? Solamiz. Demak, qadrli teletomoshabinlar, go'sht taxminan 2 daqiqa ko'pi bilan qovurildi. Endi olov baland, uyda sal e'tibor qaratasizla qovurishdi. Yo, achchiq emasmi? Yo, bu qizil bolgarskiy, yutilgan. Yutilgan? Yutilgan qizil bolgarskiy. Suvda turgan bir kun. Bu yutilgan qizil bolgarskiy bo'ladimi? Yana bitta sir ochildi qadrli teletomoshabinlar. Bor xalamiz yutib ishlab chiqar ekan. Moyil. Bilasiz, yog'ur taomlarida sabzavotlar o'ta pishirib yuborilmaydi, shuning uchun bu yerda tez tayyor bo'lyapti. Umumiy holatda 8 daqiqa endi shuni chamalab olaverasiz. Taxminan 2 daqiqasi go'shtga ketdi, baland olov bo'lganligi uchun. Qolgan jarayonlar ham mana asta-sekin o'rganib boriladi. Bu nima u? Bulg'or qalampiri solindi mana oxirida. Hop, bu bulg'or qalampirini suvga ivitib qo'yishdi. Kim o'ylab topgan o'simini? Mana o'zimiz, chunki boshida tamat
ko'p qo'shdik. To'g'risi, o'zi rang beradigan narsa, qizil rang beradigan suviga. Tomatlarda tomatni ko'p qo'ysak, u o'zi hali g'alati bir ta'm keltirishni boshladi. Achiq ta'm chiqarishni boshladi. Keyin rosa izlandik. Ancha payt izlanib, keyin oxiri shu bolgarskiyni suvga o'tib, qo'shsak, qizartirishini oqibga topib olganmiz. Ham suv bilan chiqadi qizilyami, suv bilan solinadi? Suvga o'tilgani uchun u rangini sekin suvga berib turib, o'sha tomatga o'xshab yumshoq bo'lib qoladi. Hech narsa qo'shilmagan uning ichiga. Va qizil bolgarskiy quritilgan. Biz o'zimiz tonna tondan olib, uni yozda quritib olamiz. Yangisi rang chiqarmaydi qurimasa. Demak, qadriyatli tomoshabinlar, yana bir siri o'sha achchiq o'tkichini oldin olmoq. Haqiqatan farqi bor ekan. Necha yil bo'ldi bu yerda ochilganiga? Sharam 4 yil bo'lib qolyapti. Sharam 4 yildan buyon. 2020 yilda ochilganda. Demak, qadriyatli tomoshabinlar, siz olin. Qancha vaqt turadi hozir bunda? Bir qaynab chiqsa bo'ldi. Kam qaynash kerak-a? Bitta qaynab chiqadi. Hayır. Demak, qadriyatli tomoshabinlar, jarayon tezlashib ketdi. O'sha 8 daqiqa bo'lgan ekan, shu hammasi ichida ishlayapti. Qaynasa bo'lmasa qaynashni boshlash chetlaridan. Hop, lag'mon tayyorlashdi. Asli o'sha siz kimdan o'rgangansiz bunaqa usulini? Yo'q, o'zingiz lag'mon tayyorlashda o'rganib, keyin bu usulni kashf qilganmisiz? Yo'q, o'zimiz o'ylab topmaganmiz, borib ustalaridan o'rganib kelganmiz. Kimdan? Eng yaqini bizga Qirg'iziston o'shaqi. O'shaqiga borsangiz, hatto uyg'urlar juda ko'pda. Uyg'urlar o'zi oshxona ochgan uyg'urlar ham ko'p rosa. O'sha yerdan borib bemalol haqqi uyg'urlar o'zi kelisharsiz, kelisib, o'rda o'zidan dars olib, o'rganib kelib shogirdlar. Demak, qadriyatli tomoshabinlar, ishlatilgan mahsulotlarni uy sharoitida bemalol topish mumkin. Biz aynan Andijonda ishma lag'mon tayyorlashni o'rganganmiz. Toshkentda Zangiota tumanida Nigor opamizdan uyg'urcha lag'mon tayyorlanishini o'rganganmiz. O'zi uyg'ur opamizdir, lekin ikkalasini ham tayyorlash usulida farqi bor. Unda oq turplar qo'shilgan, yana boshqa mahsulotlar bor. Sizlarda yo'q ekan-da unda. Oq turp chunki ozgina taxirroq ta'm beradi. O'shuning uchun qo'shilmaydi oq turp bizda. Lekin qolgan mahsulotlar saqlanib qolingan. Endi ba'zi mahsulotlar kam tuyulishi mumkin, lekin endi lag'monjonni menyusi, lag'monjonni usuli mana shunaqa. To'g'ri, hammaning o'zining uslubi bo'ladi. Hammaning o'zining uslubi bo'ladi. Hammada o'ziga yarasha ta'm bo'ladi. Endi hozir qovurib bo'lindi. Qayerga ketdi u qozonim? Gazga. Ha, bu yerda. Ha, sovuq qolmasligi uchun. Gazga turibdi. Endi hamma cho'zishga o'tsak bo'laradi. Marhamat. Demak, qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'taman, siz mahalla telekanalida Demak-Demak ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Demak-Demak ko'rsatuvini Farg'ona shahrida joylashgan Lag'monjon oilaviy kafesida tasvirga olyamiz va bu yerda nomiga munosib lag'mon tayyorlashni o'rganamiz. Boshqa tayyorlagan, ya'ni tayyorlab ko'rsatgan lag'monlarimizdan farqi juda ham katta ekan. Ana endi eng muhim jarayon, ya'ni lag'monni hattoki xamirini o'zini yeydigan odamlar ham bor. Qaylasini o'zini yeydigan insonlar bor-a? Xamirini o'zini ham yeydigan odamlarimiz ko'p, juda ham ko'p. Mana hozir endi ana shuni cho'zib olamiz. Shu uzilib ketmaydimi? Bu katta urasizlar-ku. Qattiq-qattiq urganda xamir yaxshi ishlangan hisobidan uzilib yaxshi turadi. Keyin bu yaxshi dam olgani shuni ham hisob bor-a, dam olishini. Ish kerak. Endi bir savol, xamir sovuq bo'lsa uzilib ketadi. Xamir issiq bo'lish kerakmi? Tingan bo'lish kerak. Yaxshi dam olgan. Yaxshi dam olgan. Mana aytaylik, rezinkani oxirigacha cho'zasiz, tarrang bo'lib qoladi. Yana ozgina cho'zasiz, uzilib ketadi. O'sha tarrang holatiga olib kelingandan keyin ham 2 soat tinmaydi. Masha tegilmaydi 2 soat. U o'sha holatiga ko'nikib oladi-da. Keyin yana olib turib, yana cho'zsiz, yana ozgina cho'ziladi. O'shuna xilvali mushlaganda ham, ishlov berganda ham rossa tarang holatiga olib kelib, tegmaydi, qoldiradi. 2 soat deymiz. O'shuna qilib, 2 soat, 2 soatdan pauza qilib, aytdim-ku, 18 soat vaqt ketadi bu xamir. Ha, bu xamirning jarayoni bitta mushlanadi, 2 soat dam olib, yana mushlanadi. Bu lag'monjonni nom qo'yishiga sabab nima? Birinchi sabab shu lag'mon. Endi qiziq nimaganda lag'monjon kim qo'yganmiz? O'zimiz akam bilan birga qo'yganmiz. Qanaqadir sabab turkilar bo'lganmi? Farg'onada endi o'sha paytda uyg'ur lag'mon haqiqatdan ham yo'q edi. Borada borib yeb ko'rganmiz, bizga yoqmagan. Haqiqiy uyg'urcha lag'mon emas. Haqiqiy uyg'urcha emas. Damashqga o'xshaydigan lag'mon. Sharoit. Keyinda biz Toshkentga borib qidirdik, O'zbekiston ko'p joylariga bordik. Qidirib yeb ko'rdik, hech qattiq yoqmadi. O'shga bordik.
o'shda keyin biz ko'nglimizga yoqqanini topib, o'shdan farmoni olib keldik. Cho'zyapsiz-da? Qarsillatib urish nima kerak? Cho'zilish. O'zi cho'zyapsiz-ku, endi urganda nima bo'ladi? Urganda sal bo'shashadi. Ayoga. Qiziq jarayonda o'zi cho'zilyapti, yana uni qarsillatib urilyapti, yana cho'zilgan qarsillatib urilyapti. Jalb qilish. Ya, o'zi jalb qilishga nimadir siri bor. Shu cho'zilish uchun. Demak, xamirga yaxshi ishlov berilsa, cho'zish ancha oson bo'lar ekan-a? Ha. Chunki bir xil joylarda ko'p urishadi-da, ko'p haligi aylantirib qilishadi-yu. Demak, xamir yaxshi ishlangan bo'lsa, cho'zishlar qiyin bo'lmaydi. Mana cho'zilarda 2-3 marta urdilar, tayyor. Endi qilsa bo'ladi? Buni qaynatish kerak. Xamirimiz qaynagan suvga solindi. 30 soniyadan keyin olib mijozlarimizga bersak bo'ladi. Ozgina qattiqroq bo'lishi kerak. Agar yumshoq pishib qolsa, oshqozonga yopishib qolishi ehtimoli bor. Xamir yumshoq bo'lsa, oshqozonga yopishib qoladimi? O'ta pishib ketgan holatda bo'lsa. Demak, qadrli teletomoshabinlar, xamirli ovqat yesam qornim ishadi deb ko'pchilik xonim, mantalariga juda yumshoqlatib pishirishadi. Demak, yo aslida unaqa pishirish kerak emas ekan. Yaxshi pishitilgan xamir bo'lsa, hazm bo'lishi ham oson bo'lar ekan. Bu yerda hozir ko'rdim-da bu ofitsiant qizimiz, ishchi qizimiz qanaqadir lag'monni salatidan ham mahsulotlardan salat olib ketdimi qanaqadir? Qarang, bitta qilamiz. Lag'monjon salati varamiz o'shani. Shu tayyorlashini ko'rsak bo'ladimi? Albatta. Mahsulotlar bor. Shunday so'rayapman, biz tasvirga olamiz. Yo'q, hamma narsa shuni tayyor qilib qo'yib, pishirib qo'yilgan. Yo'q, uniki ham hamma narsasi tayyor turg'algan, qilingan. Faqat qora qo'yilgan. Svejiy qilib tayyorlanadi. To'g'ri qo'yilmagan. Bizda hamma zagatovkamiz tayyor turadi. O'zi mana karam hammasini mahsulotlarni tayyorlab go'shtgacha tayyor qilib bo'lgan ekansizlar. Endi mayli qadrli tomoshabinlar, nimalar ketishini ko'rib olamiz. Mana masalan, karamni ham ko'rdik mana. Mana shu usulda to'g'ralgan, shunga mos to'g'ralgan. Qolgan mahsulotlarni ham to'g'rash usulini bilib olamiz. Uyda bemalol tayyorlab yeb ko'raverasiz. Demak, Lag'monjon kafesida lag'mon tayyorlash bilan birgalikda Lag'monjon salatini ham o'rganamiz. Ana endi qadrli teletomoshabinlar, Lag'monjonda Lag'monjon salati Sherzodbekdan. Nimalar kerak bizga bu Lag'monjon salatiga? Xo'p, Lag'monjon salatiga aka, bir kishilik salat tayyorlash uchun bitta pomidor kerak bo'ladi. O'rtacha kattalikda. O'rtacha kattalikda bitta pomidor, yarimta bodring, piyoz, qizil piyoz. To'g'rab suvga pishib qo'yilgan qalampir. Nimaga uni suvga pishib qo'ygansizlar? Suvga achchig'i chiqishi uchun. Ha, achchig'i kamroq kerak-a? Achchig'i ko'p, hali suvliroq bo'ladi-da salat. Suv solinmaydimi? Suv ham solinadi. Ha, suv ham solinadi. Suvliroq bo'lishi uchun suv solinadi. Ha, quruq bo'lib qolmaydi. Quruq bo'lib qolmaydi. 1 choy qoshiq tuz. Aha, oddiy tuz, tabiiy ko'ra. 2 choy qoshiq chesnok, sarimsoq. Tomat bilan bo'yiga aytgan bolgarimiz qizib. Suvga yutilgan-a bu? Suvga yutilgan. Bu suv olib tashlangan-a? Suv olib tashlangan. Lag'monga ham biz quruq o'zini soldik suvsiz. Demak, bu salat qayerda o'rgangansiz? Bu salat o'zimiz o'ylab topganmiz. Hamma yo'qotgandir o'ylab, o'rganib kelib turib, keyin brat o'zimizga ham bo'lsin deb salatni o'ylab topib qo'yib qo'yganmiz. O'zi ko'p mana shu mijozlari ko'p kafe, restoranlarni, yemakxonalarni o'zini alohida taom bilan birgalikda mana shunaqa salati ham bo'ladi. Demak, boshqa yerda yo'q-a bu? Boshqa yerda yo'q. Yani hamma joyini qidirib topasizlar. Faqatgina demak ko'rsatuvida yoki Farg'ona shahridagi Lag'monjon kafesida aynan mana shunaqa salat bor. Lag'monjon salati. Marhamat, endi tas salatni o'rganib olamiz. Bir xil odamlar bor-da, ovqat yaxshi ko'radi, bir xil salatni yaxshi ko'radi alohida. Boshlaymizmi? Boshlaymiz. Yer, aka, asosiysi qolib ketibdi-yu. Nima bu? Salatimizga marinovka qilingan go'sht kerak. Yo, hali bunga go'sht ham bormidi? Ha, go'sht ham bor. G'ayrajon go'sht olib bering. Bu qaysi bo'y lag'mon go'shtdan? Ha, lag'mon go'shtidan marinovka qilingan 150 g. Yo, qarang-da, zo'r ekan-da. Go'sht hamma narsa retsept o'ylab topilar ekan-da, ham ovqat ham salat tayyorlanar ekan. Shunaqa. Bu pishiriladi. Salat nomi ham Lag'monjon-ku. Lag'monjon. Demak, mahsulotlari ham Lag'monjon deydi. Mahsulotlari ham. Deyarli. Deyarli. Marhamat.
Xo'p, boshlaymiz. Birinchi o'rinda pomidorni orqasini olib tashlab, qarang bu. Olamiz. Go'sht, xomku go'sht pishiramizmi? Go'sht pishiramizda. Bu salat xo'randa zakaz qilinsa, keyin buyurtma qilsa, keyin tayyorlanadi. Salatlar anaqa, bu issiq salatmi? Issiq salat. Pomidorlargacha hammasi qovuriladimi? Hammasi qovuriladi. Xo'p. Pomidorni parre-parre uzunchoq qilib to'g'raymiz. Qalin qala to'g'ralar ekan. Ha. Chunki qovurganda kichrayishni boshlaydi bu masalliqlar. Hammasi. Bodringimiz. Bu ham shunaqa? Bu ham shunaqa. Qolgan narsasi skovrodkada уже qo'shilayotgan davomida aralashtirib pishirilishi jarayonida qo'shilib ketaveradi. Tovada pishirishda. Demak, piyoz ham oddiy o'zimiz shu ovqatlarga to'g'rash usulida to'g'rab olingan, salatlarga to'g'raymiz. Demak, bu salat endi ishi ham kamda, mahsulotlari ham kam, deyarli tayyor ekan-da endi bu yerda buyurtma qilingandan tayyorlab beramiz ishdi-ku. Marhamat, unda pishirishni boshlaymiz. Havoni qizdirib, salat yog'idan qo'yib olamiz. Qancha gram? Gram bo'lsa kerak, tovon tayyor to'lgungacha-da. Zaytun yog'ida qilsa ham bo'ladi? Zaytun yog'ida yo'q. Uni ta'mi ozgina boshqacha bo'ladi. Zaytun yog'i qovurilganda boshqa ta'm beradi. Birinchi. Xo'p, birinchi o'rinda ozgina tomat bilan toyi qizilimizdan solib, bir qoshiqdan. Solib, ozgina tomat to'ldirib olamiz. Ko'p qovurmaymiz, achchiq ketadi. Ko'p qovurmaymiz. Ortasidan go'shtimizni solamiz. Alloh, ozgina maroq olamiz. Qancha vaqt qoladi? 1-2 daqiqa, 1 daqiqa. Go'sht pishguncha 2 daqiqa. Soatda eng muhim pishirish kerak bo'lgani go'shti. Endi pomidor bilan bodringimizni solib, yaxshilab aralashtirishni boshlaymiz. Go'shtni bosganda is qoldirishni boshlaydi. O'sha go'shtimiz pishganidan ma'lum beradi. Orqasidan o'sha pomidor bilan bodringni solib, bemalol aralashtirishni boshlaymiz. Endi qancha qovuriladi? Endi 1 minutga yaqin. Yonib ketyapti-ku. Yondirib pishiriladi. Sarimsoq piyoz. Tuz. Oldindan tayyorlab olganmiz. Bir choy qoshiq. Qalampirimiz. Qancha solinadi? Kim qancha achchiqligingiz kelsa shuncha solinadi. O'zi bizda odatda bitta katta qoshiqda solinadi. Osh qoshig'imizda. Keyin suvdan qo'yamiz. 50 gram suvi. Hozir o'rtacha achchiqlikda bo'ladi? O'rtacha achchiqlikda bo'ladi. Achchiq yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa, somasi ham bo'ladi? Bo'ladi, bemalol. Piyozimizdan solamiz. Amoy sousi. Amoy sousi. Hidi o'zgardi, sovuq tushgan ayni. Bu salatimiz ham tayyor. Bu qadrli tomoshabinlar,
savdo sohasini juda yaxshi yo'lga qo'yilgan usul ekan. Sababi lag'mon 15 daqiqada tayyor bo'lsa, bu salatga 3-4 daqiqa vaqt ketar ekan. Demak, qo'randa salat yeb turguncha qorin aldatiradi, ana undan keyin lag'mon beradi. Salat ham go'shtli ekan. Go'shtli, achiqqana, ishtaha ochadigan. Ishtaha ochadigan, ana orqasidan endi lag'mon bilan juda mazali ketar ekan. Demak, yemak ko'rsatuvda, demak salat lag'mon ham bo'lgan-a? Ha, lag'mon. Zal qachon tayyor bo'lgan? Ha, yo'q. Ha, 3 soniyada. 3 soniyada. Demak, siz ishqob. Demak, ko'rsatuvni yakunlash onlari ham yaqinlashibdi. Qadrli teletomoshabinlar, bugun ko'rsatuvimiz ham bir ajoyib tarzda bo'ldi. Yo'l-yo'lakay demak-demak bo'ldi, chunki taomlangani kelib, ya'ni ovqatlangani kelib, bu yerda mana shunaqa ajoyib usulda, yangicha usulda lag'monjon ovqatini yu, lag'monjon salatini tayyorlanishini o'rgandik. Albatta, buning uchun mana shu Farg'ona shahrida joylashgan lag'monjon restorani rahbari ham, oshpazi ham aynan shu Sherzodbek do'stimiz o'zlariga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Ayniqsa qadrli tomoshabinlar, ko'rsatuvimizni o'sha boshidan oxirigacha ko'rganlar, qarang, taom tayyorlashdagi o'ziga xos bo'lgan sirlarini hech birini yashirib qolmadilar. Aynan mana shunaqa lag'mon shu yerda tayyorlanar ekan, garchi o'zlari bir necha yillar bor o'sha Qirg'izistonda o'qib kelgan bo'lsalar ham, sirlarini yashirmasdan ko'rsatuvimiz muxlislari bilan baham ko'rdilar. Qolaversa, bugun ko'rsatuvimizda mana shunaqa lag'moncha oshpazimiz G'ayrajonga ham alohida minnatdorchilik bildiramiz. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Endi ayb qilib yurmaysizlar, Dabdursan bostirib keldik. Ko'rsatuvimiz ham kamchilik bo'lgan bo'lsa, qadrli teletomoshabinlar, aytib buyurmaysizlar. Asosiysi biz yangicha lag'mon tayyorlanishini o'rgandik. Qaraymiz, oshni turli xil viloyatlarga xos turlarini o'rganganmiz. Shu bilan birgalikda lag'monni ham qovurilgani, suyug'i va uyg'urchasini bilardik, xolos, to'g'rimi? Va biz bugun ko'rsatuvimizda yangicha usuldagi va yangicha retsept asosidagi lag'mon tayyorlanishini o'rgandik. Shu bilan birgalikda lag'monjon salatini yana bir ko'rsatuvimizda tuhfa sifatida sizlarga aynan oshpazlarimiz taqdim qilishdi. Boshqa yerda uchratmaysizlar bunaqa salat bilan bunaqa lag'mon tayyorlash usulini. Va albatta, bugun ko'rsatuvimiz qahramonlari mana shu oshpazimiz Sherzodbek do'stimizga ham alohida minnatdorchilik bildiramiz. Vaqtingizni qo'lmadingiz? Yo'q, bemalol. Xursandmiz ko'rganimizdan. Yosh bo'lishlarga qaramasdan, ancha tadbirkorlik faoliyatida, oshpazlik faoliyatida yaxshigina yutuqlarga erishdilar. Mana taom usulidan ham bilsak bo'ladi. Qolaversa, bugun bizga ana shu lag'mon tayyorlashni boshidan oxirigacha ko'rsatib bergan G'ayrajon do'stimizga ham alohida minnatdorchilik bildiramiz. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Doim mana shunaqa mazali taomlar tayyorlab, mijozlarni xursand qilib yuraveringlar. Qadrli muxlislar, mana shunaqa o'ziga xos bo'lgan betakror ovqatlar aynan sizlar uchun. Chunki siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Biz sizga har doim eng yaxshisini ilinamiz. Demak, yemaymiz. Yangicha lag'mon o'rganish muborak bo'lsin.